Assalomu alaykum, savoqdoshlar. Hammamiz salomatchilik tilashibmiz. Unda bo'lsa, savoqdoshlar biz avval darsni boshlashdan oldida savoqdoshlarimizdan bir necha o'ylan darsning aytuvchi iboratlarini o'qib baqsin. Undan keyin davomlashtirib, yana boshdan kelayli shu Ali Imin qarindishimiz siz o'qing, qolganlar hozir tayyorlik qilib turinglar. Ben hemen onun mikrofonunu bir-birlep açıvertime. Kelgeller mikrofonunu açıp ben okusam buldu. Ne olsa Ali Emin kardeşimiz sizge geldi. Siz okun. Assalamu alaikum. Ve aleyküm assalam. Avazından çıkıyordu. طرق التفسير. نزل القرآن الكريم بلسان عربي مبين، وقد كان الصحابة رضي الله عنهم عربا خلصا يفهمون القرآن بمقتضى اللغة، لكن اللغة وحدها لا تكفي لفهم بعض معاني القرآن الكريم، بل لا بد من معرفة ما يحيط بالآية من أحداث وملابسات كأسباب النزول والناسخ والمنسوخ والعموم والخصوص وغير ذلك، فضلا عن القدرة على الاستنباط ودقة الفهم لدى. فقد كان الصحابة رضي الله عنهم li illatning lama za hazadiki za li haza degan gap. Alloh rozi bo'lsin, bu qadar yetarli bo'lsin. Undan keyin amina savoqdishimizga keldi. Qani amina siz o'qib baqing. Amin savoqdishimizning yana ovozi yo'q. Unda o'sgul jannat siz o'qib baqing. Endi chiqadi ovozingiz. Luqman ovozi. لهذا فقد كان الصحابة رضي الله عنهم ومن بعدهم إلى يومنا هذا يتفاوتون في فهم القرآن الكريم، فيشكل على بعضهم ما لا يشكل على الآخرين، ولو تساوت الأذهان في إدراك المعاني القرآن الكريم ولو تساوت الأذهان في إدراك المعاني القرآن لبطل التنافس. Tamam. Allah razı olsun. Rahmet. Bu kadar yeterlik olsun. Gülcennet siz okuma. Gülcennet okuştan ilgili mi ya da لبطل التنافس rudu ولو تساوت الأذهان buludu ve hamidet el-himamu ma şekilde buludu. Ondan keyin i'mal liz-zihni ve tefkiri ve tedabburi şekilde buludu. Gülcennet siz okun. Mençe Gülcennet okuvatıdı ama avaz çıkmavatıdı. Tamam, havanı sessiz okun. Havanı sessiz okuma. Hiç ettim hazır.
Saatçımızın mikrofonu işlemedi bu. Tamam. Anda o dersine başlayalım arkadaşlar. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vale emma ba'du. Biz ilgirki derslerimizde esalibu tefsir hakkında to'xtalgan. Esalibu tefsir anlab o'tdik, o'qib o'tdik. Mufassirlar tefsir qilmoqchi bo'lgan o'zining tefsirisida qo'llanilgan uslub. Ya oyatni bir oyatdan tahlil shaklida tafsir qiladi. Buni biz tafsir tahlili deymiz. Yoki ma'lum bir bilak oyatning mazmunini umumiy bir tushunch shaklida sunadi. Buni biz tafsir ijmoli deymiz. Yoki qilayotgan tafsirida selishtirish orqali oyatlarni oyatlar bilan birlashtirib, oyatlarni hadislar bilan birlashtirib, hatto Qur'onni Tavrat, Injildagi mazmunlar bilan birlashtirib turib, Qur'onning ortiqchiligi, Tavrat, Injilning xatolik tarafini chiqarish shaklda mufassirlar bilan mufassirlarning so'zlarini bir-biridan selishtirib turib, dalili kuchli bo'lganlarini elib, dalili ojiz bo'lganlarini qo'yish shaklida tafsir qiladi. Biz buni tafsir muqorin dedik. Yoki mufassir o'zining tafsirisida temini asos qilib turib, bir temini oldi bilan o'rtaga qo'yadi. Bu tema munosabatli butun mazmunni ya Qur'onning hammasidan yig'ib tafsir qiladi yoki ma'lum surini nuqtali qilib tafsir qiladi. Biz buni tafsir mavdu'i dedik. Mahil holatlar biz ilgirki darsda o'qigan tafsir uslublari deb ataladi. Yani tafsir qilish uslubi. Endi tafsir mushu mayli qaysi shaklda tafsir qilsin, mayli tafsir tahlili qilsin, yoki tafsir ijmoli qilsin, yoki tafsir muqorin, yoki tafsir mavdu'i qilsin, qanday uslubda tafsir qilsin, tafsir qiluvchi o'zining tafsirida qo'llangan bir yo'l bor. Ya'ni sen tafsirini qanday qilasan deydigan bir savol shudir-ku. Mayli sen tafsir ijmoli shaklda tafsir qil, mavdu'iy shaklda tafsir qil, qanday usulda tafsir qilsan qil. Lekin tafsirni nimaga asosan tafsir qilasan? Nimaga tayanib tafsir qilasiz deydigan bir savol shudir-ku. Mushu savolga javob berish ikki xil yo'ldan bo'ladi. Birinchisi, men hozirlam DVD darsining boshida Qur'onni bir qism mufassirlar ma'sur tafsirlar bilan tafsir qiladi. Hozircha mana shu atalg'ulan deb turay. Sal turib ma'surning nima ekanligini sizlarga tushuntirdim. Ma'sur yo'l bilan tafsir qiladi yoki ijtihod bilan tafsir qiladi. Ikki xil yo'li bor. Har qanday bir mufassir bir oyatni tafsir qilmoqchi bo'lsa, mayli oldingi darsda o'rgangan 4 uslubning qaysini qo'llansin, u degan tafsirning shakl uslubi, tafsir qilinadigan uslub, ammo tafsirga asoslanib mangadigan yo'lda ikkilam yo'li bor savoqdoshlar. Birisi oyatni oyatga tayinib tafsir qiladi, ya hadisga tayinib tafsir qiladi, ya sahobaning so'ziga tayinib tafsir qiladi, ya tabiinning so'ziga tayinib tafsir qiladi. Bu tafsir ma şekildeki tefsir bil ma'thur buludu. Bununda mufassirininki üze düşengen dini malumatlar asasını tefsir kılmaydı. Bunun ismi tefsir bil ma'thur. Bu bir yol. İkinci yol, tefsirinin yollarının ikinci yol. Tefsirini ayetlen tefsir qilib o'tmaydi, ayetlen bizden tefsir qilib o'tmaydi, ayetlen sahabenin sözü, tabi'in sözünü tefsir qilib o'tmaydi. Belki mufassir ma'lum bilimga ega, ma'lumotga ega, dinning ruhini tushunadi, dinning maqsadlarini tushunadi, Rasulullohning tarixlarini tushunadi, siratlarini tushunadi va arab tilini ra'rus biladi. O'zi arab tilini biladi. Ya'ni Qur'on arabcha uslublaridan, Qur'onning arabcha uslublaridan nima demoqchi bo'lganini tushungudek bir saviyada bo'lsa, o'zining bilimiga tayinib va o'zining qallasidagi diniy, shar'iy bilimga tayinib İslam'ın maqasid ruhiga tayinib turib Qur'onni tafsir qiladi. Bu tafsir ismi tafsir bil ijtihod yoki tafsir bir ra'yi. Anda o savoqdoshlar, men yana bir qitim takrorlay savoqdoshlar, ha? Men aniq kallangiz deylar. Tafsirning yo'li ikki. Ya tafsir bil ma'sur yoki tafsir bil ijtihod. Buning yana bir ismi tafsir bir ra'yi. Sizlar kitobxonlarga kelib tafsir kitoblarga shunda ko'z tashlasanlar, bilalaydigan bir holatga kelishinglar kerak. Ko'z oldingizda tafsir ya tafsir bil ma'thur yoki tafsir bil ijtihod.
Men bir gapni davlay oldi bilan ikki tafsirininki umumiy nuqtadan aytgan vaqtda tafsir bil ma'sur agar uning asarlari sahihlan bo'lsa, shu kelgan hadislar sahihlan bo'lsa, sahabalarning so'zining isnodi sog'lomlan bo'lsa, tabiinlarning so'zlarini kelgan bo'lsa, buning sog'lom bo'lgan bo'lsa, tafsir bil ma'sur favqulodda kuchli va mu'tamad tafsir bo'ldi. Tafsir bil ijtihod yoki bir ra'yi agar mufassir shuningda asoslangan dinning umumiy prinsiplari, masalan, qavoid amma, dinning kulliyatlari, dinning shariatning maqosidlari, undan keyin o'zi tushungan arab til uslublari saqlangan bo'lsa, bu kuchli tafsir, lekin ikkisini solishtirish to'g'ri deb qolsa, tafsir bil ma'surning isnodi sahih bo'lgan asosda tafsir bil ma'sur biroz mu'tamad bo'ladi. Masalan, balki kichik deb yozmaslik mumkin, tafsir Ibn Kasir bu sohada ikkinchi o'rinda turadigan tafsir bil ma'sur. Tafsir Tabari birinchi numurliq tafsir bil ma'sur. Andan undan boshqa masalan tafsir Jalolayn deymiz, Safat tafasir deymiz, masalan tafsir Muyassar deymiz, Zilalul Qur'on deymiz, tafsir Sha'rawi deymiz. Hammasi tafsir bil ijtihod. Andan keyin bunda deganlikim bu tafsirlarda faqat tafsir bil ma'surning shakli yo'q deganlik emas, balki bu tafsirlarmi oyatni oyatlar bilan tafsir qilgan yerlar va oyatni hadislar bilan tafsir qilgan yerlar tabiiy. Ammo bunda umumiy xarakterda, umumiy nuqtadan aytgan vaqtda buning tavaligi tafsir bil ijtihodga tava. Ibn Kasir Tabari o'xshama tafsirlar tafsir bil ma'surga tava. Mencha tushuntirishlardan sizlar tafsir bil ma'surninki va tafsir bil ijtihodning o'tirdagi farqni tushundingmi? Unda bo'lsa biz darsning ichiga kiraylik. Abdur nim deb tushuntirdi bu tafsir yo'llarini. Nazal al-Qur'anul Karim bilisanin arabiyyin mubin. Qur'oni Karim ochiq ro'shan arab tili bilan tushdi. وقد كان الصحابة رضي الله عنهم عربا خلصا. Sahabalar olsa sap Arab idi. Yani sap Arab bulup Kur'an'ı til takazzası bilen düşünetti. Yani sahabalar Kur'an şundan düşse bir adam onun logotunu, sözlükünü, cümlekini düşündürmesi ama tabii çünkü Kur'an işletken til uslubu aynı vakitte sahabenin sözlevatkan şu Arap tilinin uslubu şu. Lekin tilning o'zila vahdaha degan gap tilning o'zila Qur'onning ma'nolarining ba'zisini tushunishga yetmaydi. La takfi. Yadam til bilib ketganlik bilan men tushunib ketgan unda ish yo'q. Balki oyatlarni o'z ichiga oladigan ba'zi hodisalar, munosabatlarni bilish kerak. Masalan, sabab nuzulga o'xshash nasikh mansukh ahvollari va Qur'ondagi omlik, xoslik va undan boshqa ahvollar bor. Nima yoqtirsin? Mufassirninki masalalarni yakunlashga va inchki tushunchga bo'lgan iqtidoridan boshqa. Oxirlari oldi bilan shart. Bir mufassir bo'lmoqchi odamga hammadan burun u odamning aqliy iqtidori nima? Istinbot alohidligi bormi? Istintoj alohidligi bormi? İnçki mezmunlarını düşünelim diyakmı? Bir nersi kallısta derhallam xulasılalım diyakmı? Bu en burun mühim, ölçem kılıtkan mühim bir ölçem bolsa, bundan başka nasih mensuk ahvallarını biliş gerek Kur'an'daki, esbab-ı nuzulunu biliş gerek Kur'an'daki, ondan başka nurgun tarafları var, bunu aldığıyla biliş gerek. Şuna tutulama etmeydi. Şun başka, sahabe radiyallahu anhumla, Şunlaşqa, sahaba radiyallahu anhumlar ve ulardan keyingilar bizning bugungi mushu kunimizga qadar tafsirni, Qur'onni tushunishda farqli bo'ladi. Shunga 10 mufassir kelsa, 10'isi 10 xil iqtidorda. Chunki hammasining aqliy iqtidori o'xshamaydi, biladigan til saviyasi o'xshamaydi. Qur'onga munosabatlik nasikh mansukh Qur'ondagi ay taraflarni tushunishi farqli bo'lg'achqa, shu tafsirda farqli bo'ladi. Ularning ba'zisiga boshqalarga qiyin kelmaydigan mazmun qiyin kelib qoladigan ahvollar bo'ladi. Agar insonning zihnlari barabar bo'lsa, Qur'onning ma'nolarini bilishda o'zaro raqobatlashib, baslashish bekov ketadi va himmatli uchib qoladi. Nimishqa?
şu insanlarni yoki zehnilarni ishlatish, zehnini ishlatish, bir narsalar to'g'ri izlanish, tafakkur qilish va o'ylanishga vasita bo'ladigan ishlar yo'q. Masalan, deylik, aramızda 20-30 bir savoqdoshlarimiz bor. Hammalar o'xshash shunday bo'lib qolsak, nima qiladi o'zaro bunda raqobatga tushib? Inson aynan bir narsa. İdisdə hər qancha insan olub gəlsin bir rəqabət var. Bilmanğa adamlarga boshqalardan ortiqroq bir narsa bilsam deydigan bir tuyg'uludir. Unda tuyg'u bo'lgan inson normal inson emas. Mana qillanli bo'lsin. Tuyg'u bo'ladi. Mush tufaylidan an men bakroq tirishima, yana birisi mendan bakroq tirishdi, o yana birisi undan bakroq tirishdi, an ulamo chiqadi, olim chiqadi, birisi-birisidan farq qilgan chiqadi. Lekin Allah cellet hikmetuhu, cellet hikmetuhu cümle mü'tirize, Xuddi sallallahu aleyhi ve sellem degandek Allah kelimesinden ki, lafzul jalalidan ki, tilg'anadigan Azza ve Celle Ta'ala o'xshash ifade. Allah subhanahu ve Ta'ala Qur'onning so'zlarini ba'zi vaqtda ko'p ma'nilarga ehtimol keladigan qilgan va kishilarni tafakkurni, tadabbur o'ylashga, Qur'onni tafakkur qilishga buyurgan ve başka kişilerini mi şununla kana kıldıgan, kızıqtırgan. Allah subhanahu wa ta'ala bu haqda Qur'an-ı Kerim'deydi. Kitabun enzelnahu ileyke mubarakun liyeddebberu ayatihi. Bu şurada bir kitap ki biz o kitabını sizge düşürdük. Bu kitap bereketli kitap. Bula ayetleri hakkında tedabbur oylansın üçün ve akıl ilgileri ve nesiyet alsın üçün ma ayette inip tefekkür kılış hakkında bir buyruk var. Ondan bak Allah subhanahu wa ta'ala yine davat ediyor. Efela yetedebberuna Kur'an. Ular Kur'an hakkında oyunu bakmandı. Eğer Kur'an Allah'ın başkasının qışını kelgen bolsa, Kur'an'da nurgulgan oxşmaslıklarını tapkan buladı. Degen şekilde bu oyunu bakışga buyuruyordu. Yani bir ayette efela yetedebberuna Kur'an em ala kulubun akfaluha. Nimiş oylanmaydılar Kur'an hakkında bunda? Oylanışga buyuruyor. Muşunun hemmesi fakatla molla ulema, alim ulema olan hemmeden oylanış hakkı var. Şunlaşqa sahaba radiyallahu anhumlar ve ulardan kinki musulmanlar Kur'an'ın ayetleri hakkında tefekkür yürgüzüşte raqabetleşken idi. Kur'an'ın ma'nilerini bayan qilishda, hikmet ve ahkamlarını yakınlab chiqarishda qana raqabetleşken idi. Eğer bular Kur'an'dan ba'sini tafsir qiladigan oyatlarni topsa, degani Kur'an'ın içinde bir ayetin tefsiri kılıldı demez mi? Muşunda ahvalını uçurasa şunda alattı. Yani bir nas xulaslanıdı. Kur'an bilen Kur'an'ı tefsiri kılış imkaniyeti olsa ayetine şu boyu tefsir kılıdı. Eğer ayetinin içinden ayetin tefsiri kılacak nas tapamasa ve illa degene. Bular Resulullah'ın sünnetine müracaat kılıdı. Eğer şuna sünnet tapasa tamam. Ve illa eğer onu tapanmasa sahabalarının sözüge müracaat kılattı. Eğer bular ne? Bu mu? Hadırıp koysa sahabalarının sözünün içinden mi Kur'an'a tefsir olacak bir söz çıkmağa vaxtıda andakin öz re'yle ictihat kılattı. Bu arqılı şu oturgu çıkarttı ki tefsirinin şu aşkar olduğu ki tefsirinin yolları ve menbeleri iki yolga bölünüdü. Birisi tefsir bil ma'sur, yeni birisi tefsir bir re'yi. Ama bizge nispeten savoqdoshlarimiz şeyde re'yi degan atalg'ini ishlatgandan qaysi bil ijtihad atalg'isini ishlatgan menga biroz muvofiq. Normal ilmiy kitoblarda elimrodo bir re'yi degan gap. Ama bizning Uyg'ur tilida re'yi degan gap bir odamning o'zining shaxsiy ko'z qarashiga chiqib, xuddi Qur'onni o'zining shaxsiy ko'z qarashi bilan qilib aytgandek bir xil tuyg'u bo'lib qolmasin uchun mening kallamda Uyg'ur o'quvchilarga nisbatan bir re'yi degan so'zdan bil ijtihad degan so'zni ishlatgan biroz qulaylik. Chunki balki re'ydan maqsad bir odamning shaxsiy re'yi emas, balki ijtihodi maqsad. Shaxsiy re'yi bilan bir odam hech narsaga tayanmasdan o'zining xohishidan tafsir qilish harom. Qur'onda Rasululloh aniq buni qanaqa qilgan cheklagan. Endi hisobda biz darsning asosiy mazmuniga keldik savoqdoshlar. Bizning Qur'on tafsir qiladigan manbayimiz, yo'limiz Qur'onni tafsir qilishda asoslanadigan manba ikki bo'ldi. Birisi asar deganimiz Qur'on, hadis, sahobaning so'zi, tabiinning so'zi. Mush to'rt narsani o'z ichiga oladi. Yana birisi ra'y, ya'ni ijtihad. Ijtihad uning ma'lum sharti va sal turib turimiz buni, savoqdoshlar.
Tushunolmayapmi? Tushunmagan yo'q-ku, ha. Anda olsa avvalan birinchidan kelayli at-tafsir bil ma'thur. Ya'ni asarlar bilan qilinadigan tafsir. Asar deb qo'ydim savoqdoshlar. Hammanglar balkim Taysirul Mustalahni o'qiyapsizlar. Asarning ma'nosini nima ekanligini bilasizlar. Asar hadisga ishlatiladi, sahobaning so'ziga ishlatiladi. Hatto Qur'onga masalan, Qur'onning mishayda asar deb ataqliq masalan. Ya'ni demakchi o'g'li nima bo'lsa, asar degan asli naql qilingan mazmun degan gap-ku. Qur'on bizga naql qilinadigan, hadis naql qilinadigan. Ma'noqdan shu ma'fur degan gapdan ham Qur'on, hadis, sahobaning so'zi hammasi maqsad. Ya'ni amroq so'zi bu. Endi tafsir bil ma'sur degan bu so'zdan maqsad Qur'oni Karimninki o'zida kelgan ba'zi oyatlarninki bayoni va tafsilotidir deydi. Ya'ni Qur'on o'z ichida ma'batni izohlasa. Masalan, Qur'onda bir so'z bir yerga keldi. U yerda tushunibsiz deb ketdikmi? Yana bir boshqa o'rinda mush so'zning izohati kelgan bo'lsa, bu tafsir bil ma'sur. Bu birinchisi. Ikkinchisi Rasulullahdan naql qilinganlarni hadis orqali Qur'onni tafsir qilgan bo'lsak, bu tafsir bil ma'sur bu ikkinchisi. Uchinchisi sahobalardan naql qilingani, shu tafsiri haqida. Degani sahobalarning qilgan tafsiri bu uchinchi tafsir. Endi tabiinlarnigini men bayatdan qo'shib dedim. Tafsir bil ma'sur degan nima desa, Qur'on bilan Qur'onni, hadis bilan Qur'onni, sahobalarning so'zlarini, tabiin so'zlarini dedim ya. Men qo'shdim. Ama ulamalar bunu ixtilof qilib qoladi. Bir ulamalar tabiinning so'zi tafsir bil ma'surning qatoriga kirmaydi. Tabiinning so'zi bilan tafsir qilingan bo'lsa degan deyilsa, kirgizdi. Lekin ko'pincha ulamalar kirgizdi, shunga boshqa masalalarga kirgizib etdim. Ya'ni bular tabiinlardan naql qilingan mazmunlar haqida ixtilof qilishdi. Ya'ni bu tafsir bil ma'surning qatoridanmi emasmi? Demak, yuqorqi mazmunga asosan, ala hada yuqorqi mazmunga asosan ulamalar fa'innahum tafsir bil ma'surni mundaq deb tushundirdi, izahlaydi. Mana qo'shtirnoqning ichidagi bak muhim tafsir bil ma'surning izohati. Kallangda yodlab olsang bo'ldi, kallangga singdirib olsang bo'ladi. Tafsir bil ma'sur degan nima desa, sahih naqliga oyat haqida kelgan sahih naqli va asarlarga tayinib shularni tilga oladigan biror ma'noni bayon qilishda dalilsiz ijtihod qilmaydigan va uning ostida hech foydasi yo'q gaplardan va uni bilishda hech ahamiyati yo'q gaplardan to'xtab oladigan madam u haqda sahih bir naqli kelmasa undan to'xtab oladigan tafsir bil ma'sur bo'ladi. Texmi oddiylashtirib, texmi zahir bilan tushuntirib qo'ysam, Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilsa, Qur'onni hadis bilan tafsir qilsa, sahih hadis bilan, Qur'onni sahobaning kelgan so'zlar bilan tafsir qilsa, Qur'onni tabiinlardan kelgan so'zlar bilan tafsir qilsa, tafsir bil ma'sur bo'ladi. Endi tafsir bil ma'surning darajasi qandaroq? Tafsir bil ma'sur ashta bir alohida tafsir mo deyilsa, buning davotida fadluhu va makanatuhu. Tafsir bil ma'surninki fazli va tafsir bil ma'surninki darajasi. Tafsir bil ma'sur tafsirlarning ichidagi eng afzal va eng a'lo tafsir. Nimishqa? Diqqat qilinglar. Nimishqa? Chunki ya bu tafsir bil ma'sur 4 xil dedik ya. Al-Qur'onni Allohning kalomi bilan tafsir qilgan bo'ladi. Allah o'z murodini eng obdan biladi. Chunki inson bo'lish sifatimiz bilan men beg'iz gap qilsam, birisi mening gapimni boshqalarga tushundirib qolsa, to'xtab tursizlar. Men o'zimning gapini o'zim tushundirayman. Obdan tushunma deyman ya, inson bo'lish sifatim bilan Alloh o'zining so'zini o'zi eng obdan tushundirdi. Shu boshqa bu eng a'lo tafsir. Yoki bu tafsir Qur'onni Rasulullohning so'zi bilan qilgan tafsir bo'lgan bo'lg'achqa bu yuqori nimishqa? Chunki Rasululloh Allohning kalomini bayon qiluvchi. Rasulullohning vazifasi ham huquqi shu. Bu ikkinchi nuqtadan bu tafsirninki yuksak o'rinda ekanligining dalili. Uchinchisi, yoki bo'lmasa bu tafsir sahobaning so'zi bilan bo'ladi. Endi sahobalar odatdagidanga o'xshamaydi, hamma bilasizlar. Birinchidan bu sahoba, ikkinchidan bular Qur'onning tushish ahvoliga shohid bo'lgan kishilar. Ya'ni bular til ahli.
boshqalardan bular ko'rgan qarina va ahvol, o'sha vaqtdagi ahvollar bilan alohida farq qilinadi. Mana bu nuqtadan sahobalar alohida shaxslar hisoblanadi. Endi sizlarga bir gapni, muhim gapni birida. Zaten tafsir al-ma'sur muhimken. Tafsir al-ma'sur darajasi yuqori ekan. No'sh tafsir ekan shunda amma eng cho'ng bir mushkul va tafsir al-ma'surda. Umumni mo'dasanglar, ashu ekelgan hadis, ekelgan sahabaning so'zi, ekelgan tabiinning so'zi zaif bo'lib qoladigan bir kasal bor. Xuddi hadislarni biz sahih zaif deb ayiramiz ya. Ama bilasizlar, Sahih Buxoriy mutlaq sahih, Sahih Muslim mutlaq sahih, qolgan 4 sunan sahih va zaif va hozir bugungi kunda ulamolarning hammasi kitoblarni ajoyib ayiribdi. Sahih kitoblar, zaif kitoblarda hadislarni tafsirlarning ichiga kirib ketgan zaif hadis, zaif asarlarning haddi hisobi yo'q. Ko'pincha vaqtda bizning kallamizga nurg'un xato tushunishning manbasi shu deyishga bo'ladi. Tafsir bil ma'surda uni yuqorida ko'ramiz yu ichidagi ekelgan hadislarning isnodi tekshirilishi kerak, sahobaning so'zining isnodi tekshirilishi kerak, tabiinlardan kelgan asarlarning isnodi tekshirilishi kerak. Shu vaqtda amma tafsir bil ma'sur o'zining yuqori martabasi, yuqori darajasiga shu vaqtda erishadi, bo'lmasa. Shunga chiqib turdi, lekin shu bilinish kerakki, mao ahkam nimadan buning sharti nima bo'lsa, buning sharti shuki, shu Rasulullohdan yoki sahobalardan kelgan sanatning sahih bo'lish sharti bilan shart qo'yilgan deydi mashhur degan. Shunga boshqa biz shunga diqqat qilishimiz kerakki, tafsir bil ma'surga daxalahu ko'zimra, tafsir bil ma'surga to'qilma kirib qolgan va buningga suiqasd, xurofotlar eqib kirgan, sarodiyan eqib kirdi. Buningdagi sabab zalika ashu nurg'un sabablarga berib taqiladi. Shu sabablarning birisi tuandigicha. Anglayli sabablarni saboqdoshlar. Bunga diqqat qilishimiz kerak saboqdoshlar. Hamda bizning vatanimizda bo'lsin, kimki ahvollarda bo'lsin, shu da'vat qildiganlar qildigan jiq gap topolmay qoladi-chu. Gap topolmay qolgandan keyin shunda ba'zi qamlashgan gaplarni zey bo'lib qolsa davrida haqiqatga. Bular tafsirildan, yo ba'zi kitoblardan bakjiq bu ahvollar ulamolar shuni qizilgan bo'lsin, ammo yana ba ilmiy bayliq, ilmiy emgak ustida saqlanib qoladi. Kim keladi shuni ayirmaylar, to'g'risi xatosini ayirmay o'rtaga chiqadigan gap. Nima uchun bu kitoblarga bu qadar bu to'qilma kirib qolgan desa, buning sababi birinchidan islomningki dushmanlari, masalan yahudlarning zindiqlariga o'xshash kishilar suiqasd qilib kirgizganlari deydi. Bular islom qiyofatiga kirib olgan, tazahhur degan islom qiyofatiga kirib olgan, yana o'zlarining kitoblarida topadigan o'zgartirilgan xabarlarni suiqasd qilish. Endi menda bir nuqta nazarda desam balkim qo'llanmaga sig'masligi mumkin, chunki bugungi kunda musulmonlar eng ojiz. Musulmonlar eng ojiz bo'lgandan keyin har narsani o'zimizning ojizlik nuqtasi turib o'ylaymiz-ku. Tarixda 1300 yil atrofida musulmonlar eng ko'p yashagan. Makallarning aniq bo'lsin dunyoda. Din dushmanlari ularga qarab munda qilich, qurol ko'tirish emas, kallasqa pulni qurol orqali yengilib bo'lmaydi deydigan bir ideya sinib ketdiklik. Shuning bilan dinning dushmanlari qanday qiladi desanglar, qurol bilan tenglik olmagandan keyin bu Yahudi nasaralar. Chunki Yahudi nasaralar ahli kitob bo'lgandan keyin bularga xuddi bizning oxunum ulamolarimizdek dinning ahvolini biladi, shu xarakterni o'qitadi. Bular musulmon bo'lib kirdi. 15 yil o'qiydi. Bir odam musulmon bo'lsa qattiq xo'shab ketamiz bilasizlar. Ammo voy falan musulmon bo'ldi deb ajoyib bo'lib ketamiz. 10 yil bir odam dinda o'qisa, bu odamdan kim gumonlanib topaqmi? Hech kim gumonlanmaydi. Shunga qanaqa qilsanglar, rasmiy mo'llar, rasmiy kitoblarni aklib, yozib o'tirdi. 90 ni to'g'ri yozib, 10 ni qistirdi, ashtaolab bir mezgil o'tgandan keyin u rasmiy bir musulmonlar qo'llaniladigan ilmiy manbasida taqilib o'rtada xalqning kallasi zaharlaydigan bir narsa keldi. Mushu narsalar bak ko'p jansilarlikchi bizga. Bu yiroq emas, ish yaqinda 1800-yillarda, 1900-yillarda biz rasmini ko'raylik. Gollandiyalik o'zini musulmon deydigan Hindoneziyada 15-20 yil mas'ul imom bo'lgan yahudlarni bizning darslarimizda oldimizga rasmini aniq
Mekke'de hech qilgan yerlari, Indoneziyada boshqalarga imom bo'lib dars o'tgan yerlari, andan keyin Gollandiyaga ko'p bo'lib, boshqacha kiyinib yurgan yerlardan tortib hammasi o'rtada suratli bir shaklda bazaroqlar. Mushu kitoblarimizga ashta bir noto'g'ri ma'lumotlarning kirib kelishiga sabab bo'lgan eng muhim sabab bizning vazifamiz u jihatda bak ig'ir. Uni tozalab, o'rtaga pokizlab chiqarolmagan taqdirda, lekin xalqqa yetkazishda, boshqalarga o'rgatishda bir to'g'ri shaklda to'g'ri tunib o'rgatish eng aqalli majburiyat. Bu bir sabab. Ikkinchi sabab botil mazhab egillari suiqasdga kirgizgan ozg'un yo'l egillari. Hisobda mazahib bilan niyat o'xshash gap-ku. ikki so'z olgan bilan ma'nosi o'xshash, ammo men sizlarga ikki xil tarjima qilib o'tdim. Botil mazhab va ozg'un yo'l egalari suiqasd. Masalan, bunda shu Osmon radhiyallohu anhudan keyin, Umar radhiyallohu anhudan keyin islom dunyosida har xil mazhab paydo bo'ldi emasmi? Ma bulanmagan mazhablar ba'zi. Ya'ni kuchayolmagan mazhablar qanday qildi desanglar, o'zini kuchlantirish uchun ba'zi gaplarni to'qiydi, hadislarni hadislar to'qiydi, Rasululloh degan adablarni o'rniga tashlaydi, o'zini kuchlantirish uchun. Mushu ikkinchi sabab. Masalan, rafizlarga o'xshashga bular hadislarni to'qib, bularni yolg'ondan, tuhmatdan Rasulullohga qada qildi nisbat beradi. Yoki Rasulullohning sahobalariga nisbat beradi. Bu ikkinchi sabab. Üçüncü sabab muhimdalik yolg'on yo'lda qilingan tafsirdan nasrga kelib qarashdik. Üçüncü sabab o'z egalariga, yani sahobalarga nisbat berilgan nurg'un gaplarningki isnossiz naql qilinishi. Bizmi naql qilamiz ham buni hatto sanad izlama. O Umar radhiyallohu anhu uni deb ekan. Kim anglab ekan uni aniq bir bilish kerakda. Bularning kitoblarimizda bu aniq qilgan ekan. Ibn Umar uni deb ekan. Qani nerdan topding? Topolmaymiz. Ibn Abbas uni deb ekan. Qani uning manbasi topolmaymiz endi. Mana bu ahvol, mimma degani mana bu ahvol sahih hadislar bilan sahih bo'lmagan hadislarning oralashib ketishi ve haqning botilga elishib ketishiga ib boradi. Adda degan ib boradi, sabr degan ib boradi ahvol. Shunlashqa savoqdashlar, tafsirul ma'sur intayin muhim tafsir, nihoyatda kuchli aqlo tafsir o'qiya. Ammo shundan turib, mushu tafsir bil ma'surninki rivoyatlarini ko'rgan vaqtimizda cho'qim aniqlab baqishimiz kerak. Tushunamyapmi? Buning asosan tafsir bil ma'sur ikkiga bo'linadi deydi. Birinchisi ahaduhuma, birisi delillar shu tafsirning sahihligi, qabul qilinadiganligiga to'liq bo'lgan tafsir bu maqbul. Bu maqbul. İkincisi sahih olmagan tafsirlar. Aşı yuqorqi sabablardan bir sabab tufayli sahih emas. Xuddi hadisni zaif deb ayirgandek, tafsirni zaif deb ayrildi. Bunda tafsirni rad qilish vojib, uni qabul qilish ham to'g'ri emas, uning bilan mashg'ul bo'lish to'g'ri emas. Illaki oydinlashtirish va uning ozg'unligiga boshqa eskartish uchun qilsa bo'ladi. Bo'lmasa, masjid so'zlashgan bo'lmaydi, da'vat so'rovlari so'zlashgan bo'lmaydi, bir odamning dalil so'zlashgan bo'lmaydi. Nimishqa bir odamning buningga oldinib ketmasligi uchun deydi. Endi balkim kallamlarga kelib qolgan bo'lishi mumkin savoldoshlar. Tafsir ma'surda shu oyatlardan tafsir qildi ekan, oyatni bilan tafsir qildi ekan, oyatni sahobalar bilan tafsir qildi ekan. Mufassirning nima ishi bor? Shu mufassir shu oyatdan qashqa kelib, hadisdan oyatdan qashqa kelib, sahobalar so'zini kelib, qo'shib qo'ysalar bu voqea deb o'ylamanglar. Mufassirni bir ish qiladi ya, qanday ish qiladi? Qaranglar. Tafsir bil ma'surdagi kitob yozish bir avtomatik ish bo'lib, oliy degan gap, avtomatik ish bo'lib, buning egasininki naqlidan boshqa ishi yo'q deb qarash e'tiqod bilan qarashni tarjima qildim deb qarash haq emas, gap to'g'ri emas. Bu tafsir ma'suri shu mufassir akib indin menga yetib, mendan inga yetib kitob yozdi ekan deb o'ylash xato. Balki bu turdagi tafsirmi mufassirdan bir tirishchanlikka ehtiyojli va tafsirni o'qigan odamdan bir tirishchanlikka ehtiyojli, mishqa mufassirning mazhabini aniqlash uchun. Ya'ni aniq bir muhim nuqta turib qo'yildi. O'qigan odam avval mufassirni
tekshirish kerak. Zaten bunu tafsir yazgan adam ehli sunniymi, shiiymi, mu'tazilimi, omu, bumu, shafiymi, hanafiymi aniqlash kerak. Masalan, mufassirdan bo'lgan tirishchanlik nima desa, shu mufassir ya'ni oyat atrofidagi ya'ni oyat shuningga mangan deb qaraydigan mazmunlarning hammani to'plash uchun bir tirishchanlik dedi. Ya'ni mufassir oyatni tarjima qilmoqchi, tafsir qilmoqchi bo'lgan ekan, mushu oyat nimani nishon qilgan bo'lsa, shuningga o'xshash nishondan davomlashgan boshqa oyatlarni birga qilish kerak. Va shu oyat mazmunidagi hadisni akilish kerak. Oddiy ish emas u. Shuning bilan fayaqsid degan shuning bilan uning zehni tiz uning zehniga tiz keladigan shu oyatning mazmunlarini shuningga maqsad qilib degani oyatning mazmunlarini birga to'playdi. Mushu ta'sir ostida ba'zi rivoyatlarni ba'zi hadislar qabul qiladi va buningga ko'ngil bo'ladi, sahih bo'lsa. Chunki qalasida kirib bir mazmun bor-da uningki. Va ba'zi rivoyatlarni rad qiladi, uningga qalbi arom topmagan vaqtda. Ya'ni mufassir mana bir ishlarni qiladi endi. Endi o'quvchidan ko'rsatiladigan tirishchanlik nima desanglar, mufassirning mazhabini aniqlash, ko'z qarashlarini aniqlash, mufassir o'ziga muvofiq kelmaganlik uchun rad qilgan asarlarni aniqlash. Mufassir nima ish rad qildi? Buni quloq alohida diqqat qilish kerak. Shunlashqa va min thamma degani shunlashqa tafsir bil ma'sur ra'yigisi yezilib qolsa bu tafsirni. Mana bu nuqtada diqqat qilinglar. Tafsir bil ma'surda nayt muhim bir nuqta var ki ya. Çokum ekelgen eser yani hadis yaksamının sözü sahih olmuş olmaydı ekan. Ekelgen ayet mazmun cihati o'xshash olmuş olmaydı ekan. Şu bununla tavqul adda mush eserga tayinadigan, ra'yiga tayanmaydigan odam lozim. Şu boshqa ra'iy sohibining degan gap o'zining ra'yiga tayinadigan bir odamning tafsir bil ma'sur degan kitobni yozishi eng xatarli tafsirning qatoridir. Chunki ra'y bilan tafsir qiladigan odam o'zining ra'yiga oshkora ishorat qiladi, ammo ma'sur tafsirni, ya'ni ma'sur asarlar bilan tafsir qiluvchi bo'lgan ra'yigisi kelib qolsa, bir ra'yigisi davomli ra'yiga tayinadigan bir odam tafsir bil ma'sur qilinman deb qolgan vaqtida o'zining fikriga asarlarning chopinini, kiyimini kiygizadi. Chunki u asli ra'y bilan tafsir qilmoqchi, lekin ma'sur tafsir nomini o'tirib chiqadi bo'lsa, o'zining ra'yiga asar nomini kiygizadi. Shuning bilan sahihni zaifdan bilmaydigan kishi buning mushishiga oldinib ketib eng xatarli tafsir qiladi. Shu boshqa oldi bilan har qanday tafsir qilmoqchi bo'lsangiz, avtorni so'rash qilasizlar. Avtor qanday odam? Avtor rasmiy asar bilan tafsir qilgan odammi yoki ra'y bilan tafsir qilgan odammi? Tafsir qanday tafsir? Asar bilan qilingan tafsirmi, ra'y bilanmi? Asar bilan qilingan bo'lsa, yuqoridagi shaklda hozirlanganmi? Degandek nuqtalarga alohida diqqat qilish kerak. Endi biz bu hayotdan asar bilan tafsir qilish ayonida bir nechta nuqtani eskartib savoqlashlar kerak. Garchi kitobda chiqmasa, asar bilan tafsir qilingan tafsirda asar degan narsa nima ekansa Qur'on, hadis, sahobalar, tobiinlar ekan ya, shu nuqtani bir oydinlashtirib o'taylik. Tafsir bil ma'surning masodir manbasi. Tafsir bil ma'sur nimaga tayinadi desa, tafsir yo'llari degan dal tafsir bil ma'sur shuningga asoslanadigan manbalarni ko'rsatadi va shuningdan chiqadigan manbalarni ko'rsatadi. Bu manbaning birinchisi Qur'on. Tafsir bil ma'sur birinchi qilib Qur'onga tayinadi. Bu tafsir yo'llariningki eng sahihisi. Ibn Taymiyo rahimahulloh deydi, yo'llarning eng sahihisi bu tafsir sahasida Qur'onning Qur'on bilan qana qilinishi, tafsir qilinishi. Ayyufassaral Qur'anu bil Qur'on. Chunki famadagi fa chunki ifodalaydi. Bir o'rinda ijmoliy keltirilgan mazmun yana bir o'rinda tafsiliy izohlanishi mumkin. Bir o'rinda ixcham keltirilgan mazmun yana bir o'rinda tafsiliy kengaytirilib baytilishi mumkin. Endi Qur'onni tafsir qilmoqchi bo'lgan odam Qur'onning boshqa oyatlariga qarab baqishi kerak va bir tiyimi egisi bo'lgan
bir tema egasi bo'lgan oyatlarni to'plashi kerak. Chunki bir o'rinda ijmoliy keltirilgan mazmun yana bir o'rinda qad yubayyan bayon qilinishi mumkin. Bir o'rinda qiyin bo'lib qolgan mazmun yana bir o'rinda izohlanishi mumkin. Mumkin degan gap qatdan chiqadi juma savoqdoshlar. Va bir oyatlarda mutlaq kelgan mazmun boshqa oyatlarda qaydlar keltirilishi mumkin. Men mutlaq muqayyat to'g'risida sizlarga qaysi bir tushuncha berdim. Am kelgan mazmun buningga yana bir oyatlarda taxsis xoslash kirib qolishi mumkin. Bir o'rinda ixcham kelgan mazmun yana bir o'rinda tafsiliy bayon qilish mumkin. Demak, mushta oyatlarningki ijmoliy kelganlarini, tafsiliy kelganlarini tafsir qilsa, mushkallarini yana bir o'rindagi muvaddahlar bilan tafsir qilsa, mutlaq kelganlarini muqayyad oyatlar bilan tafsir qilsa, am kelganlarini xos oyatlar bilan tafsir qilsa, mujiz kelganlarini mufassal kelganlar bilan tafsir qilsa, am Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilgan bo'ladi. Balkim kallamni elishdi. Misal ko'raydi, kallamni elishmaslik uchun. Min amsilati tafsirul Qur'on bil Qur'on. Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilishning misollaridan birisi, masalan, kalimat degan so'zni tafsir qilishi. Qur'onda mana oyatni o'chirtimiz savoqda, Surah Baqaraning 37-oyatda fatalaqqa Adamu min robbihi kalimat. Adem alayhisalom jannatda jinoyat o'tkazdi. Shu vaqtda nihoyatda ig'ir azoblanib o'zi tavba qildi. Alloh subhanahu va taolo Adem alayhisalomga tavba qiladigan bir fursat berdi. Shu haqda Qur'on nima deydi? Odam Robbidan bir so'zlarni topshirib oldi deydi. Qaysi so'zlarni bu? Buni o'zimiz bunda qilishilib topiladigan gap emas bu. Grammatik qara topilmaydi chunki bu g'ayib. O'z vaqtidagi ish. Odam alayhisalom bilan Allohning o'tirdagi ish. Qur'ondan ahturimiz bu. Zodi odam Allohdan qanday so'z topshirib oldi desa, qarab baqsaq Surah Arabning 23-oyatida bu topshirib olgan so'z bayon qilingan. U o'simi Allohning so'ziki Adem alayhisalom bilan Havo onamizningki qilgan duosi shu so'zning o'zi shu. Bu ish bilan shuna duo qildiki, ey Robbimiz, biz o'zimizga zulm qildik. Agar siz bizga mag'firat qilib, bizga rahim qilmasalar, biz ziyon tortganlarning qatorida bo'lib qolamiz. Mushuni Alloh o'rgatdi, mushuni duo qildi. Bu ayron qilmanglar. Adem alayhisalom tunji inson bo'lg'achqa hech nima uqmagandan keyin shu tavba qilsa Alloh o'rgatdi. Xato ish qilsam boshqalar tomonidan o'rgatiladi, o'ziga narsa uqmaydi. Shu tavba qiladigan so'zni Alloh berdi, Allohdan topshirib oldi va buni dedi tavba Alloh subhanahu va taolo. Bu bir misol. Yana bir misol sanoqdoshlar, Surah Maidaning 1-oyatlariga qarab baqsaq, "Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum." Sizlarga charmallar hammasi halol, illaki Qur'onda bayon qilinganlari dedi. Qaysi bayon qilingani? Malning hammasi halol ekan, nima yesak bo'ldi ekan tutuplab manganning illaki Qur'onda mal harom debdi. Deganlar mazmun chiqdi, boshqasi yo'q. Ana qaysi var shu? Desa, Qur'on bizga haromligini belgilagan mallarni Qur'onning boshqa yerlaridan qana qilamiz, izlaymiz. Nereden chiqdi bu oyat? 5-oyat, ya'ni Surah Maidaning 3-oyatidan chiqdi 5-oyat demak. Hurrimat alaykumul maytatu harom qilinganini bunda bayon qildi. Va damo uzilib qolgan hayvon harom, qon harom, cho'shqining go'shi harom. Shunday Allohning boshqasiga qurbonlik qilinganlar harom, bo'g'ib o'ldirilganlar harom, mavquda o'ldirilgan yoki ustidan chiqqan, o'ldirilgan yoki so'qib o'ldirilgan degandek mazmun. Demak, mushadaki maytat dam lahmul khinzir va ma uhilla li ghayrillahi wal munkhaniqatu wal mawqudatu degan bir necha turli hayvon harom qilinganligini yana bir oyatdan topdik. Bir oyatdan bunda mazmun chiqdi. Qur'onda tilovat qilingan harom dedi. Qur'onda tilovat qilingan harom, qolganlari harom emas dedi ya. Qur'onda tilovat qilingan ayollar qaysi degan nuqta u oyatning o'zida yo'q. Qanaqa biz boshqa oyatni izlaymiz.
Boshqa oyat, masalan, Sura Ma'idaning dastlabki oyat boshqa edi, mana qarasak oyatga deb bir necha hayvon bizga bayon qilindiki, maytat, o'chilib qolgan, dam, qon, cho'chqaning go'shi va Allohning g'ayriga atalgan va bo'g'ib o'ldirilgan va tayoq bilan urib o'ldirilgan. Bir necha hayvon. Oyatdiki Qur'onda tilovat qilingan harom degan tilovat qilingan mazmunlar mush ekanda deb tushundik. Bu bir misol. Yana bir misol savoqdoshlar, Sura Baqaraning 254-oyatda qiyomat kuni do'stlik, shafaat bo'lmaydi deb do'stlik va shafaatning inkori keldi. O'qib boqaylik. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya yawmun. Ey mu'minlar, sizlar shunda bir kun kelib qilishdan ilgari biz bergan imkoniyatlardan chiqim qilinglar. O kunda bay'un yo'q, savdo yo'q, do'stlik yo'q, shafaat yo'q dedi. Ama qiyomat kunisi hech do'st bo'lmaydigan o'xshamamdi desa, Qur'onning boshqa oyatlariga qarab baqsak, bexil do'stlik yo'q, bexil do'stlik yo'q, qanday do'stlik yo'q, birisi-birisiga shafaat qila oladigan do'stlik yo'q. Ammo dunyodagi muttaqin bo'lib o'tganlar jannatga kirgan vaqt do'stlik degan mazmun boshqa oyatlarda bor. Davomidaki, ya'ni yo'q do'stlikning ichidan muttaqillarning do'stliklari ayirib chiqariladi bu yerda. Tuandagi oyatdagi al-akhilla yawma idin ba'duhum li ba'din adu. Do'stlar o'zaro biz-bizga dushman bo'ladi qiyomatda illal muttaqun deb buni chiqarib oldik. Qiyomat kuni faqat shafaat yo'q o'xshaydi desa, shafaatning ichidanmi Allah izni berganlari chiqariladi. Nima deydi? Kam min malakin fis samawat la tughni shafa'atun. Qiyomat kuni hech kimning shafaati hech narsaga asqatmaydi deb bo'lib, Allah xohlagan va rozi bo'lgan kishiga izni bergandan keyin asqatadi dedi. Demak, Qur'onning oyatlarini oyatlar bilan tafsir qilyapmiz. Yana bir misol savoqdoshlar, yana bir misol. Qur'onda "Ve men ya'mal su'an yujza bihi" deyildi. Eskilik qilgan odamning har bir eskilik jazolanadi dedi. Ham o'ylab boqinglar, aramizda faqat eskilik qilmaydigan, yeydiganlar zodi bormi yo'qmi? Yo'q. O her birimizning ma'lum darajada nimasi bor? Eskilik bor. Tabiiy eskilik bor, cho'qim chiqadi. G'ayrat qilsanimiz to'p turiblar. Bunda birisini ko'rsak, masxara qilsanimiz ko'zimizdan qo'rqadi, miqimizni kulib salamiz. Hammasi eskilik. Bunun jazo berguvchisi inson tugaydi qiyomat kunisi. Deb tuzoq bu oyatni, ma'bur oyat emasmi? Tuandik oyatlar xoslanadiki, "Va ma asabakum min musibatin فَبِمَا كَسَبَتْ اَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ." Sizlarga yetgan musibat qilgan gunohing tufaylidan bo'ladi. Inson qilgan gunohining hammasiga dunyoda og'riq qilish, bir narsa bo'lish, mashina o'sib kirish, pul ziyon bo'lish, o bu minasab ketish, insonning ko'ngli yaram bo'lgan ishlar var ya, mush orqali gunohi kechirim bo'ldi ekan, mal jazolangan ekan. Ve Allah nurg'ularni afu qiladi ekan deb ikki oyatni birlashtirib turib masalaning mohiyatini tushuna olamiz. Mana yuqoridagi olgan 3-4 misolda savoqdoshlar, bir oyatdagi mazmunni yana bir oyat orqali qanaq bo'ldi, izohlab oldik. Bu nuqta mencha kallanglarda nima bo'ldi, oydinlashdi. Ondan keyin biz nereye ketayotgan savoqdoshlar, tafsir bil ma'surninki manbalari, yo'llari haqida ketayotgan. Yani tafsir bil ma'sur nimaga asoslanib qilinadi desa, birisi Qur'onni Qur'on bilan tafsir qilinadigan bo'lgan shularmi? Endi yana birisi Qur'onni hadislar bilan qanday qilamiz, tafsir qilamiz. Ibn Taymiyya rahimahulloh deydi. Ibn Taymiyya rahimahulloh deydi. فَإِنْ أَعْيَاكَ ذَلِكَ Eğer sen aşu hadırıp koysa, yani Kur'an bilen tefsir kılış, hadırıp kap, Kur'an'ın tefsirini Kur'an'ın tapanmasa, فَعَلَيْكَ بِالسُنَّةِ Çokum hadisini çantut. Çünkü hadis Kur'an'ı izahlıqıcı ve Kur'an'ı uçuklaştırıcı. Defolup, belki İmam Ebu Abdullah Muhammed ibn İdris Şafii, yani İmam Şafii diyen gef yani. Davatıda Resulullah hüküm kılgan barlık hüküm Kur'an'dan çöngen mezmunlardan degende İbn Teymiyye'ninki kitabındaki mezmun bizge şunu çöndük durdu ki Kur'an'ı Kur'an bilen tefsir kılıp bulanmasa
Qur'onni hadislarni tafsir qilamiz. Imom Ahmad rahimahulloh deydi, sunnat, ya'ni hadis Qur'onni tafsir qiladi va uni qana qiladi, bayon qiladi. Sunnat Qur'onni tafsir qiladi va uni bayon qiladi deydi. Endi vaqt marra bina bayan ixtilof al-ulama fil miqdar alladhi bayyanahu ar-rasul alayhi salatu vasallam min al-Qur'an. Endi biz ilgirki bir darslarimizda mana bir mazmunlarni beshimizda o'tkazdik savatdoshlar. Rasululloh Qur'ondan qanchalik tafsir qilganda bir dars o'tdi-ya. Rasululloh hammani tafsir qildi deganlar bo'ldi. Rasululloh azroq tafsir qildi deganlar bo'ldi. Biz o'tirib yo'l tutib hammani ma qilmadi. Ana bek azma qilmadi, ma'lum miqdorda qildi dedik ya, ash gapning gapini qiladi. Yuqorida o'tdi. Ya'ni Rasulullohni bayon qilgan Qur'oni Karimdan miqdor haqidagi ulamolarning ixtilofotining bayoni yuqorida o'tdi. Lekin shu bilinish kerakki, to'quvchilar nurg'un hadislarni Rasululloh nomidan tafsiriga kirgizib o'tdi. Bu hadislarni Rasulullohga nisbat berdi. Shunga tafsirdagi rivoyatlar aniqlanishi kerak. Va o rivoyatlarningki Rasulullohga nisbat berilishining sahihligi ta'kidlanishi kerak. Endi mushu ishqa ulamolarning avangardlarida nurg'unlari hozir bo'lgan o'rtaga chiqdi o'z vaqtida tatbiq qilib Alloh subhanahu va taolo bu dinni qiyomatga saqlab turishni iroda qilgan bo'lg'achqa ular shuncha suiqasd qildi, olim ulamolarimiz shunchalar chiqib bu masalani taraf qilyapti. Anda kishilarki Alloh bularni deydi. Hayyahumulloh, Alloh ularni o'zining ulamo bandalarining ichidan hozirladi, o'zining yordami va tavfiqi, hidoyati bilan bularni qana qildi, yordam berdi. Mishqa o'zining va'dasini amalga oshirishunki, inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Biz Qur'onni tushirdik va uni o'zimiz saqlaymiz degan bo'lg'achqa, mushu ulamolar orqali mushu tafsirdagi suiqasdlarni bichib qildi. Masalan, bir misol olaylik bunga. Masalan, Harun Rashid bir zindiqdan birini o'ltirmoqchi bo'lgan vaqtda, zindiq degan nima bilamsizlar? Yolg'ondan musulmon bo'lib elib, musulmon olim, ulamo bo'lib o'rtaga chiqqan, ammo tigi kofir odamni zindiq deydi, molla kofir degan gap bu. Unda o'zi musulmon emas, ya yahudi ya nasara, shaklda musulmon bo'lib olgan, keyin olim, ulamo bo'lib olgan tigi kofirlar. Mushuni o'ltirmoqchi bo'lgan vaqtda hali qizindiq deydi-ki, men to'qib aranglarda Şunu halalni haram qilgan, haromni halol qilgan Payg'ambar islom uningdan bir hayotni mo deb baqmagan 4000 hadisdan nima desaligini, meni o o'ltirasa, men to'qib aranlig'i taqitib o'tgan 4000 dona to'qim hadisi bor. Buni qanday qilsa debdi. Harun Reşit bunun hoşuna dediki, Allah'ın düşmanı Abi İshaq'ıl Fezari Abdullah ibn Mubarak'a o'xshash ulamolardan sen nerede qaldın? Sen 4000 hadisini to'qib kirgizayotgan bilan bizning manda ulamolarimiz borki, bular deydi. U to'qilma hadislarni shunda bir ko'lab chiqadiki, bularni harfan chiqaradi deydi. Bu qadar katta ulamolar bor demakchi. Endi bir masala keldik savatdoshlar. Biz hozir nerede ketyapmiz? Kallamda aniq bo'lsin. Turuqut tefsirde ketyapmiz. Qur'onni tefsir qilish yo'llarida. Yo'lni avval ikkiga bo'ldik. Tefsir bil ma'sur, tefsir bil ijtihad deb bir ra'ylar yani. Tefsir bil ma'surning asoslanadigan asosi necha oldi? 3 oldi hozircha. Qur'on bilan tefsir qilish, Qur'onni hadislar tefsir qilish oldi-ku. Endi Qur'onni hadislar tefsir qilmoqda hadis Qur'onni qanday shaklda tefsir qiladi degan bir savol chiqdi. Yani bu ikisining munosabati qanday munosabat desa, hadisninki Qur'onni bayon qilish yo'llari tuvandigacha 3 yo'l bor. Birinchisi, hadis Qur'onda ijmoliy keltirilgan mazmunlarni bayon qiladi, qiyin kelgan mazmunlarni izohlaydi, omni xoslaydi, mutlaqni muqayyadlaydi. Misol olmoq. Mesela birincisining misolining qatorida namazning vaqtlarining bayoni, rakatlarining soni va kayfiyati, zakatning miqdorlarining bayoni, zakatning vaqtlari, turlari, haj faoliyatlarining bayoni, ado qilishning qanday ahvollari. Bilasizlar, Qur'onda namoz o'qinglar,
namaz vaqti farz, namoz o'qinglar deydi. Mancha rakat, ancha rakat gapi yo'q. Bu hadisda bor. Qur'onda namoz o'qinglar deydi. Qanday o'qish haqida masala yo'q. Bu hadisda bor. Qur'onda zakat beringlar deydi. Uni qachon beradiganlik, qanchalik beradiganlik yo'q. Bu hadisda bor. Atqa, kalaga, tugiga, qo'yga beradiganligi nada bor? Hadisda bor. Bug'doyga, qo'noqqa masalan, pulga. Qur'onda haj qilinglar deydi. Nega haj qiladi, qanday ado qiladi, nechun haj qiladi? Bular hadisda bor. Ma Qur'ondagilarning hammasi biz arabchada mujmal deymiz, ixcham bayon qilinadiq. Bunun tafsilotini hadis bayon qiladilar. Ya'ni Qur'on bilan Qur'onni hadis bilan tafsir qilishdiki birinchi yo'l bu. İkincisi masalan oq jib bilan qor jibni kechining iqi kunduzning qarasida tafsir qilgan o'xshaydi. Qaysi ikkinchisi qiyin mazmunni izohlash ma'lum. Ikkinchi mazmun ma'lum. Bir sahabe aqi bilan qaraytini tushunolmay, kallasga aqi bilan qaraytini qo'yib qo'yib o'tirib zo'rni qiyin emasmi? Rasululloh buni ma aqib qarayib degan gap ma aqib bilan qarayib emas, osmondagi kechining qorong'iligi bilan tongning iqi deb izohlab berdi. Bu mushkalni izohlagan bo'ladi. Uchinchisi bitta omni xaslashmoqda. Uchinchisi misolni ko'rib boqaylik. Masalan, tundagi Allohning so'zidagi zulmni xaslash misoliga o'xshash. Qur'oni Karimda allazina amanu va lam yalbasu imonahum bizulmin. Mu'minlarning haqiqiy najot topadigan mu'minlarni sifatlab iymon aytgan o'zining iymoniga zulmlar aralashtirmagan degandan keyin insonga zulm qilmayotgani yo'q. Zulm degan nima desanglar, boshqalarga birodar haqqini yevelish bu zulm, üzgü zulm qilish bu zulm. Masalan, tala suqa qo'ysa, chapan kiymayman, qaslab chiqsam, to'ngab qolib, o'zim zukam deb qolaman, bu o'zimga qilgan zulm. Boshqalarga zulm qilmay, u zulm. Bunda qilmaydigan odam yo'q endi. Mayli qasdan yoki sahvan. Sahabalar eri kelgan vaqtda Rasululloh buni nima tushunadi? Asli bu amlabs uchun zulm degan gap. Hammani o'zgardi. Lekin Rasulullohning so'zi bilan bu am xoslandiki, nimda shirk, bu yerdagi maqsad shirk, qolganlar emas deb maqsad. Am xoslandi. Ibodatning birinchi yo'lda necha yo'l bo'pti? 4 yo'l bo'pti ya. Mana kalonda bo'lsa, 4 yo'l bo'pti. Men hozir sizlarga ayrimsiz diray. Masalan, ma'vo b mushkalni izohlash 2, amni xaslash necha 3, mutlaqni muqayyatlash necha 4 de. Biz birinchisiga namozning masalasini, zakat masalalarini, haj masalalarini misol qildik. Ikkinchisiga mushkalning masalasiga aql bilan qaraydi misolga keldik. Üçüncüsü amni xaslaganga hozirgi shirkni, zulmni, shirk deb izohlaganini tafsir qilganini misolga keldik. Endi mutlaqni muqayyatlaganning misoli, 4-chi misoli shu. Tövəndəki oyatdakı qo'lni qayd qilish. Qo'llarini kesatma deb oyat var. O'g'irlik qilgan ayolninki. Endi qo'l degan nima sababdashlar? Balki ba'zan miyaqchi qo'l deyishingiz mumkin. Bu alqonninki beg'ichigacha. Ba'zilar jaynakgacha qo'l deyishingiz mumkin. Ba'zilar dulg'icha qo'l deyishingiz mumkin. Agar qo'l o'qimni shuna qo'ysak, bir odam o'g'irlik qilib do'stlarni kitizgan ish chiqadi. Ashtami desa, yo'q. Birisi bu o'ng qo'l olgandimi alqonning beg'ichigacha deb izohlanadi masalan. Bu Qur'on bilan hadisning o'rtasidagi birinchi munosabat, yuqoridagi 4. Ikkinchi munosabat yo'li Qur'on bilan hadisning. Hadis Qur'onni qanday izohlaydi desa, birinchisi bayatdagidek 4 xil shaklda izohlaydi. Bu birinchi yo'l. Ikkinchisi Qur'ondagi bir so'z yoki so'zga munosabatli taraflarni bayon qiladi hadisda. Masalan, Surah Fatihada mag'dubi alayhim deb kelibdi, Rasululloh buni yahud deb izohlab berdi. Dallin deb azg'ullar deb kelibdi, Rasululloh buni nasara deb izohlab berdi. Ma'noga o'xshash. Üçüncü yo'l savoqdoshlar, üçüncü yo'l Qur'onda kelgan mazmunlardan ortiq hukmni bayon qilish. Ortiq hukm degani Qur'onda yo'q hukmni keltirish. Masalan, qo'shnikorlik durust emasmi? Har qanday ayolni osi bo'ladi deb tushunib qolgan bo'lsa ba'zilar, yo'q, hadisda bir ayolni hammasining, mayli dada taraf hammasi yoki ona taraf hammasi bo'lsin, ustiga nikoh qilish harom. Bir odam ikki ayol osi bo'ladi, lekin ikki ayol unda hamma jiyan bo'lib qolsa bo'lmaydi. Bu hadisda bor.
Qur'onda sadaqatul fitr to'g'riliq gap yo'q, bu hadisda bor. Qur'onda nashayan ish qilganlarni to'y qilliq bo'lib qolsa, muhsin degan gap to'y qilliq degan gap bo'lib qolsa, rajm qilish haqida oyat yo'q. Hadisda bor. Mo'mininki mirosi Qur'onda yo'q, nada bor? Hadisda bor. Bu xil shaklda hadis mazmunlarni izohlaydi. To'rtinchi xil munosabati Qur'on bilan hadisninki bir-birini tafsir qilish munosabat yo'lining to'rtinchisi ta'kid bayon qilish degani Qur'onda kelgan mazmunlarni hadis ta'kidlab keladi. Boshqa alohida nimasi yo'q. Endi bu qanday bo'lsa shu hadis Qur'onda kelgan mazmunga mos holatda keladi ta'kidlash uchun. Rasulullohninki bir musulmon insonning meli şu adam ko'nglidan rozi bo'lib bermasa halol emas degan bir hadis bor. Bu hadis la ta'kulu amwalakum baynakum bil batil. O'zaro mol-mulklarni yo'lsiz yo'llar bilan yavonmang degan ma oyatga mos kelib uni ta'kidlaydi. Buning o'xshagan. Ya'ni biz qaytadan bir qadam beshiga qaytsak, tafsir yo'llariningki birinchisi tafsir bil ma'sur. Tafsir bil ma'sur nechi manbaga asoslanadi desa, birisi Qur'onga asoslanadi. Ikkinchisi hadisga asoslanadi. Hadis Qur'onni qancha xil bayon qiladi desa, tafsir qiladi, 4 xil tafsir qiladi. Bayatning birinchisi ko'rib o'tdik, ikkinchisini ko'rib o'tdik. Mana hozir ekranda uchinchisidan to'rtinchisi bor. Bugungi darsimiz mushaqqiq bo'lsin. Kelasi darsimizda shu tafsir bil ma'surninki 3-chi manbasi sahobalarning so'zlari bilan tafsir qilish degan yerni o'tib boshlaymiz. Ve ahru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Tushunmagan taraflar olsa, savol olsa, so'zlar deb bilmayman. 5 minut atrofida bor.